Nihoyat Qudratulla Abduqahhorov chempionlik jangida ishtirok etadi. Ektor Kuper Gana terma jamoasini boshqarishi mumkin. Mourinho Liverpoolni mag'lub eta olishimizga ishonamiz. Ronaldo ajoyib nutq so'zladi. Ko'rishingiz shart futbol tarixidan so'ylovchi suratlar. Nihoyat Qudratulla Abduqahhorov chempionlik jangida ishtirok etadi. IBF yarim o'rta vazn toifasining vaqtinchalik chempionlik kamari uchun jang tashkil qiladi. Kamar uchun sobiq chempion Sergey Lipines va Qudratulla Abduqahhorov jang o'tkazadi. Tashkilot har ikki bokschiga taklif bilan chiqqan. Ularning har ikkisiga o'ylash uchun 5 kun vaqt berilgan. IBF bunday qarorga kelishga o'rta vazn toifasida IBF kamar sohibi Errol Spence'ning avto falokatga uchragani sabab bo'lgan. Vaqtinchalik kamar sohibi keyinchalik mutlaq IBF kamar uchun Spence'ga qarshi jang qiladi. Ektor Kuper Gana terma jamoasini boshqarishi mumkin. O'zbekiston terma jamoasi sobiq bosh murabbiyi Ektor Kuper Gana terma jamoasi ustoziga aylanishi mumkin. Bu haqda mutaxassisning agenti xabar tarqatdi. Gana futbol assotsiatsiyasi yaqinda terma jamoa murabbiylar shtabini tarqatib yuborgan edi. Kuper hozir band emas. Agar unga imkoniyat berilsa, u Gana terma jamoasini boshqarishga tayyor. Gana kuchli jamoa. Bu jamoa bilan ko'p narsaga erishish mumkin. Janob Kuperning ambitsiyasi yuqori dedi Kuperning agenti Aleksandro Kamano. Mourinho Liverpoolni mag'lub eta olishimizga ishonamiz. Tottenham bosh murabbiyi Jose Mourinho APLning 22-chi turdan o'rin olgan Liverpoolga qarshi o'yindan oldin o'z fikrlarini bildirib o'tdi. 3 yil oldin Sky Sportsda ishlayotganimda Liverpool chempion bo'lishini aytgandim. Ularning hozirgi holati ajablanarli emas. Liverpool APLdagi eng yaxshi jamoa. Bo'lajak o'yin Tottenham uchun katta chaqiruv. Raqib qanchalik yaxshi ekanligini bilamiz, lekin biz ularni mag'lub etishimizga ishonamiz, dedi Mourinho. Ma'lumot uchun Tottenham Liverpool o'yini 11 yanvar kuni bo'lib o'tadi. Bahs Toshkent vaqti bilan 22:30 da boshlanadi. Ronaldo ajoyib nutq so'zladi. Portugaliyalik futbolchi yaqindagina Italiyaning Canal Plus Sport Italia mehmoni bo'ldi. Qiziqarli o'tgan suhbat davomida Ronaldo o'z ichki kechinmalari bilan o'rtoqlashib o'tdi. Hozir e'tiboringizga Ronaldo tomonidan yangragan nutqni havola etamiz. Futbol bu mening hayotim. Mening his-tuyg'ularim va hayotdan lazzat olishimni ta'minlab beruvchi ovunchog'imdir. Biz har kuni o'z ishidan norozi bo'lgan insonlarning so'zlariga quloq solamiz. Shuni unutmaslik lozimki, mehnat pul ishlab olish uchun amalga oshiriladi. Mening holatimda esa vaziyat biroz o'zgacharoq. Men yaratgandan o'z sevgan mashg'ulotim bilan istaganimcha shug'ullanishga imkon bergandan minnatdorman. Siz og'ir va mashaqqatli mehnatsiz hech narsaga erisha olmaysiz. Siz o'zingiz sevgan ishga bor e'tiboringizni qaratishingiz va bu mashg'ulotga borlig'ingizni bag'ishlashingiz shart. Bu ulkan g'alabalar uchun muhim omil ekanligini unutmaslik lozim. Hayot men uchun javobsiz topishmoqqa o'xshaydi. U menga har kuni yangidan yangi bosh qotirmalarni tayyorlab qo'yishda davom etmoqda. Barchasini o'z joyiga qo'yish va topshiriqlarni muntazam bajarib borish uchun tartib va intizomga qattiq rioya etishingiz kerak bo'ladi. Agar sen o'z tanang va uning xohishlarini boshqara olsang, kelajakda seni ulkan g'alabalar kutmoqda. Men doimo yaxshi ruhiy holatda bo'lishni istayman. Bu o'zimga bo'lgan ishonchning ortishiga xizmat qiladi. Bu haqda ko'p bor ta'kidlaganman. Men o'zimni ideal inson deb hisoblamayman. Men ham barcha singari insonman va mening ham tanam et va suyakdan iborat. Sizlar singari men ham kulaman va yig'layman. Menda ham sizlar singari quvonchli va muammoli kunlar mavjud. Kerak bo'lmagan so'zlarni aytib qo'yganimni sezsam, doimo birinchi bo'lib uzr so'rash qo'limdan keladi. Yosh o'tgan sari inson o'z xatolarini yanada yaxshiroq his etib boradi va undan to'g'ri xulosa chiqaradi. Meni yomon ko'rgan insonlarga qarshi hech qachon reaksiya bildirmaganman. Ular o'zlari sezmagan holda menga kuchli motivatsiya berishadi, ayniqsa mehmonda kechadigan o'yinlarda muxlislarning aksariyati menga bosim o'tkazishga urinishadi. Ochig'i, bu ajoyib.
seni yomon ko'ruvchi insonlardan ham o'zing uchun foyda chiqara olish juda muhim. Bilasizmi, men doim kurashda bo'lishim uchun dushman zarur. Bu ishimning ajralmas bir bo'lagi desam adashmagan bo'lamiz. Muxlislar to'p mening oyog'imga kelib tushishi bilan xushtak chalishadi. Bunday holatni birinchi bor 17 yoki 18 yoshimda chuqur his etgandim. Bu men uchun hech qachon muammo tug'dirmagan. Insonlar mening ustimdan kulishlarini, haqorat qilishlardan hech qachon xafa bo'lmaganman. Barchasiga futbol maydonida javob qaytarishga harakat qilaman degan Ronaldo. Ko'rishingiz shart, futbol tarixidan so'ylovchi suratlar. Ushbu rukunimizdagi eng so'nggi suratlarni birinchilardan bo'lib taqdim etishda davom etamiz. 1914-yil Yer sharining shimoliga ham futbol yetib keldi. 1924-yil ushbu butsalar aynan shu yildan boshlab sotuvga chiqarilgan. 1927-yil 23-aprel Liga Kubogi final uchrashuvi Arsenal Cardiff City'ga qarshi. Wembley stadionida anchilik bo'lgani bois politsiyachilar muxlislarning boshlari uzra yurgancha o'z joylarini egallashmoqda. 1972-yil Shotlandiya o'zining azaliy raqibi Angliyani qabul qilmoqda. O'yinni stadionda 119245 ta muxlis tomosha qilmoqda. 1956-yil ilk Yevropa Chempionlar Ligasi final uchrashuvi uchun chiqarilgan afisha. Madridning Real va Fransiyaning Reims klublari to'qnash kelgan uchrashuv ispanlarning 4-3 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. 1942-yil afsonaga aylanib ketgan Start jamoasi nemis askarlari ustidan qozonilgan g'alabadan so'ng bu yigitlarning aksariyati surgunga uchragan. Bu yigitlar to'g'risida bir nechta filmlar ham suratga olingan. 1930-yil Got Jules Rimi futbol bo'yicha har 4 yilda o'tkaziladigan musobaqaning bosh asoschisi. 1963-yil Lev Yashinga topshirilgan oltin to'pning original nusxasi. 2015-yil Buffon va Donnarumma futbolga almashmoqda. Ular orasidagi yoshning farqi 21 ni tashkil etadi. 1937-yil Yer yuzidagi birinchi futbol maydonidan uyushtirilgan telereportaj. Arsenal futbolchilari ularning kamera nishonida. Uembalining 19. asr boshidagi ko'rinishi. Bu butsalarda kim to'p surganini angladingiz chamamda.